Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kanal obunachilari, aka ukalar, opa singillar, omonmisizlar, sog'salomatmisizlar? Sizlardan bir iltimos, 2000 ta padelitsa xovaringizda like mesajingizdan chiqarmangiz, kommentlarni mesajingizdan chiqarmangiz. Mana bugun bismillahirrohmanirrohim, ko'chalarga, saylarga chiqib, videolarga olib sizlarga tashlab qo'yapman. Mana videoni ko'ringizlar. Sizlardan iltimos, bitta-bitta like bosingizlar, hech qancha megabayt yemaydi. Bir harakat qilingizlar, kommentlarni ham to'ldirib tashlangizlar. Padelitsani ham mana xudo xolasa mana ko'ringizlar, Qayroqumda gez. Gezni videoga olyapman, gezni ko'ringizlar. Tojikistonda gez. Bismillahir rahmonir rahim. Videolarda olyapmiz. Mana menda menisa o'tiribdi. Birinchi post. Bu daryo. Sirdaryo. Tojikistonda Qayroqum degan qishloq shaharda Sirdaryo. Mana ko'ringizlar Tojikistonda daryo. Mana ikkinchi post gezni qo'riqlaydi, milisa o'tiribdi. Sizlardan harakat qilingizda padelitsani bosingizda, padelitsa. Lightni bosingizlar, hech qancha megabayt yemaydi. Bitta lightga hech qancha megabayt yemaydi. Bir 500-dan 600-dan 1000 odam bitta light bossa 1000 yig'ilib qoladi light. Harakat qilingizlar. Bir hali yigit tushgandi, G'afurovga tushgandi, shu G'afurov bolnitsaga ishim bor edi, doktorga shu yoqqa borgandi, shunda kelayotib videoga olib keldim. Videoga olib sizlardan iltimos, shuni harakat qilib padelitsa, laytni esingizdan chiqarmangizlar, kommentlarni ham esingizdan chiqarmangizlar, laytni bosingizlar, harakat qilingizlar, laytni bosib, bir harakat qilib bosib yuboringizlar. Hadi. Hep o zaman. Hadi dostlukla bağırma ben, dostlukla bağır taşap gelin ben de bağırma da. Hadi hamda kerise kiremin de hadi. Dostlukla bağır kiremin. Yine kriban kolay mısın? Hadi tamam da bana. Bu olarak da yapıldı ama kalıncını aktaş hadi.